Rossiyskiy 83 proba tillalarni nechi olyapsizlar? 1.150 dan qilib beramiz aka bugungi kunda. Lekin mana bu oddiy jemchug, oddiy pianit toshlaringiz minus bo'ladi aka. Toshlarga minus chiqarasizlarmi? Albatta, bu ani tilla emas. Mana bu oqlar tillarmi, kumushmi bular? Yo'q, bularning aka tilla bo'ladi. Rodi qilingan bo'ladi. O'zi mana shunaqa sariq, lekin ustidan oq rodi yurg'izib, shunaqa oq ko'rinish berishadi. Bular ham tilla hisoblanadi olinadi aka. Tek bir xil narxda olasizlar, ha? Xuddi shunaqa. Mana bunisi ham xuddi shunaqa ishlangan. Mana buni probasi kuchliroq bo'lsa kerak. Qimmatroq bo'lsa, bularning probasi balandroq bo'ladi, narxi ham отдельно o'lchanib yuqoriroq bo'ladi. Necha puldan olyapsizlar? Hop, bularning probasini tekshiramiz, bularni hozir men tekshirib beraman. Umumiy bitta narximiz ishlash o'tib tursin. Kreativ 14 chiqdi aka. Jemchugizga, ya'ni toshlaringizga 8 bo'ladi. 1.150 dan bo'lganda 53.290 ming bo'ladi. 53.300 qilib beramiz buni tekis qilib, dumaloq qilib. Hozircha 900 proba hisoblab turaman. Ularni biz 1.710 ming dan olamiz. 1.78 chiqdi, 1.710 ming dan qilamiz. 3.43 ming bo'ladi aka, plus 53.300 ni qo'shamiz aka. Shunda 56.343 ming bo'ladi aka. Tekis 56.500 qilib bera olaman sizga. To'g'ri 57 million qilib bersangiz olmaydimi? Yo'q. Sizlarda narx yaxshi baland degan uchun olib kelgandim. Qo'ldan kelgancha maksimum hisoblab berdim aka, 56.500 qilib beraman sizga. Mayli, bo'ladi. Shef mana 56.500. Hamma sanalgan, o'zingiz ham sanavsiz bo'ladi. Barakasini bersin. Rahmat, yaxshi narx berdilaringiz. Ishlaringizga omad. Xizmatlar bo'lsa kelaverasiz. Charchamaysizlar.